Assalomu alaykum azizlar, hamma-hammaga. Biz ayni paytda Navoiy viloyatidamiz. Navoiy shahridan demak 45 km shimoliy sharqiy tomonga yo'l olsangiz, aynan mana shu joylarga kelasiz. Bu joylar Sarmishsoy darasi deb nomlanadi. Sarmishsoy bilan juda ham qiziqarli faktlar ko'p. Ular bilan bizni Nafisa xonim tanishtiradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Sizlarni aynan Sarmishsoy darasida, Sarmishsoy Navoiy dam olish maskanida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun aynan mana shu maskanda infotur tashkil etdik va bugungi kunda aynan Navoiy viloyatining so'lim ko'chalaridan biri Sarmishsoy xorijlik mehmonlarda va mahalliy aholini nimasi bilan jalb etish haqida so'zlashamiz. Sarmishsoy darasi 9000 yillik, 8000 yillik tarixga ega bo'lgan, o'zining tarixiy petrogliflari bilan juda ham mashhur. Mazkur petrogliflarni butun dunyo olimlari o'rganibgina qolmasdan, hozirgi kunda ushbu petrogliflar UNESCO'ning tarixiy obidalarni qo'riqlash markazi tomonidan ham himoya qilinadi. Ayni damda Sarmishsoy darasiga har yili mazkur petrogliflarni o'rganish uchun 10 mingdan ziyod xorijiy davlat fuqarolari tashrif buyuradi. Mahalliy aholi esa bundan 2 barobar ko'proq. Buni qarangki, Sarmishsoy darasini obodonlashtirish va u yerda xorijliklarni nafaqat petrogliflarni o'rganish, balki bu yerning tabiatidan ham bahramand bo'lishlari uchun mana bunday ajoyib so'lim go'shani tashkil etdik, ya'ni Sarmishsoy dam olish maskanini. Mazkur maskanimizda bugungi kunda 20dan ortiq yurtalarimiz, kottejlarimiz hamda villalarimiz faoliyat yuritadi. 24 soat ishlaydigan restoranlarimiz ham ushbu joyda mavjud. Har bir mehmonlarni ko'ngilli kutib olish, ularga yaxshi sharoit qilish va yurtalarda xuddi o'z xonadonlaridek, xuddi o'z uylarida dam olayotgan sharoitlarni qilish maqsadida har bir yurtamizda issiq suv, sovuq suv, yurtaning ichida hojatxonalar, yuvinish xonalari, bundan tashqari xuddi mehmonxonalar singari kravatlar, televizorlar, konditsioner, kabel kanallari, bundan tashqari internet, Wi-Fi tizimlarini ham tashkil etganmiz. Hatto Wi-Fi bor mana shu daraning ichida. Albatta. Mana bu juda ham yaxshi. Nafisaxon, shu o'rinda savol tug'iladi. Mana shu demak, kishinam maskanni, mana shu go'shani tashkil etdik deyapsiz, lekin shinamligini biz ko'rmayapmiz mana tashqi tomondan. Yana nimalar qilish kerak deb o'ylaysizki, mana shu joyni sayyohbob joyga aylantirish uchun, dunyoni turli nuqtalardan sayyohlarni jalb etish uchun yana nimalar qilish lozim deb o'ylaysiz? Masalan, o'sha mutasaddi tashkilotlar tomonidan yoki hukumatimiz tomonidan qanday demak, yoki imtiyozlar berish kerakdir, yoki qandaydir yordam qo'lini cho'zish kerakdir, nima deb o'ylaysiz? Bu juda ham o'rinli savol bo'ldi deb o'ylayman, Jasur aka, chunki aynan shu masalada biz bir necha yillardan buyon mutasaddi tashkilotlar bilan faoliyat olib boryapmiz. Birinchi o'rinda har bir kelgan xorijlik fuqarolarni biz mana shu maskan haqidagi fikrlarini tinglaymiz. Eng birinchi o'rinda ushbu maskanga yetib kelish juda qiyin ekanligi, ya'ni yo'llarning ta'mir talab ekanligini ham aytib o'tishadi. Qachonki yo'llaringiz yaxshi bo'lsa, yo'llarni obod qilishsa, bundan tashqari tarixiy petroglifni atrofini hozir siz bilan o'tib keldik, qanchalik qiynalib o'tdik, shunday buyuk petrogliflar yoni qanchalik obodga muhtoj ekanligini ko'rdik. Mana shu joylarni obod qilinsa, petrogliflarni asrab avaylashning eng birinchi maqsadli harakat ham shundan boshlanadi deb o'ylayman. Mana shu narsalar obod bo'lsagina bu yerda xorijliklar yanada ko'payadi. Bu yerda biz qancha qurilish qilsak-u, qancha obodonlashtirish qilsak-u, lekin eng asosiy masalalarni chetda qoldirsak, o'ylaymanki bu yerga ko'p xorij mehmonlarini jalb qila olmayman. Bilasiz, O'zbekistonda asosiy turizm viloyatlar Samarqand, Buxoro, Xorazm, Xiva, shu o'rinda Navoiyni ham aynan mana shu viloyatlar qatoriga qo'shish uchun ana shunday kichkinagina masalalarni hal qilsak, ulkan bir yutuqlarga erishgan bo'lamiz. Bundan tashqari yana bir narsani aytib o'taman, Jasur aka, Wi-Fi tizimi haqida gapirganimizda bu yerda biz Wi-Fi'ni o'rnatish masalasida juda ham ko'p harakat qilganmiz. Biz hozir o'zimizni hisobimizdan juda sekin ishlaydigan internet Wi-Fi'ni qilganmiz. Gohida ishlab, gohida ishlamay qoladi. Bu esa sayyohlarni eng birinchi o'rindagi noroziligiga sababchi bo'lmoqda. Prezidentimizni yangi qarorlari bilan turizmni rivojlantirishda eng birinchi o'rinda har bitta sayyohlik tashkilotlariga internet Wi-Fi tizimlarini joriy qilish haqidagi fikrlarini ham bilasiz. Lekin bu harakatlarimiz zoye ketdi. Hamma tashkilot bizga rad javobini berdi internet o'rnatishda. Nega rad javobini beradi? Chunki Sarmishsoy darasi tog'ning ancha o'rta qismida joylashgani uchun bu yerga internet
olib kelish, ya'ni yo'limizdan 700 metr uzoqlikda internet bor. Sarmishsoy lagerida, bolalar o'rimgohida aynan 700 metr bu yerga internet olib kelish katta mablag' talab qilar ekan. Davlat esa hali bunday mablag' sarflab, shunday kichkina bir maskanga, ya'ni bir yilda 10 mingdan ziyod turist keladigan maskanga internet olib kelishga hali tayyor emas ekan. Mobil aloqada ham cheklanishlar kuzatiladi. Mobil aloqalarimizda ham cheklanishlar kuzatiladi. Shuning uchun ham biz buning ham yo'lini topgan holda mobil aloqa faqatgina mana shu restoran qismimizda ishlaydi. Buni ham bizga ofitsialniy xatlarimiz bor. Har bitta tashkilotdan berilgan rad javoblari Uzmobile'ning vaqtinchalik aloqa berib turuvchi stansiyasini shu yerda o'rnatganmiz. Qolgan joylarda mobil aloqasi ishlamaydi. Shaxsan menda Beeline, ya'ni Beeline mobil kompaniyasidan foydalanaman. Xizmatlardan shu dariga kirmasimizdan oldin ishlamay qoldi. Qarangki, mana shunday nosozliklar bor. Menimcha ularni yaqin orada demak yechimi topiladi deb umid qilamiz. Jasur aka, o'zi turistga nima kerak? Toza havo, internet, telefon. Hozir shunday bo'lib qoldi. Hozirgi kunda oldin masalan tabiatdan ko'proq bahra olardi. Sayyohlar ham juda ko'pchilik. Sayyohga chiroyli o'tirgan joyidan do'stlariga jo'natib, ulardan chiroyli so'zlarni eshitishni hammamiz xohlaymiz. Aynan qizig'ida shu ishni qilishni, masalan biz o'zimiz ham chet ellarga borganimizda albatta shu joyda selfi qilib, shu joyda javob. Albatta, hozir texnologik davrda yashayapmiz. Biz o'sha texnologiyadan unumli foydalanishni istaymiz. To'g'ri aytasiz, hamma birinchi va eksklyuziv narsalarni bo'lishgisi keladi yaqinlari bilan, masalan o'sha xorijliklar ham. Mana biz mana shu joydamiz. Sarmishsoydami? Sarmishsoyning mana shunday so'lim tabiatdan bahra olyapmiz degan ma'noni ifodalovchi suratlarni birinchi bo'lib jo'natgisi keladi. Yana bir og'riqli tarafimiz, o'sha ko'p xafa bo'laman, shunga kelgan xorijlik mehmonlarimiz bir kundan ziyod qolisha olmaydi. Chunki aloqa tizimi bo'lmagandan keyin, internet bo'lmagandan keyin, yaqinlar bilan gaplasha olmagandan keyin go'yoki aloqadan uzilish hayotdan uzilish kabi. Xuddi shunday. O'sha uchun uzoq bilan bir kun, ikki kun yerda qolishadi. Lekin bu yer 10 kun ham qolsangiz zerikmaydigan joy aslida. Inshaalloh shunday bo'ladi va shunday bo'lib qoladi deb umid qilamiz. Insonlar qalbidan joy oluvchi maskalardan biri bo'lib qoladi deb o'ylaymiz va kamchiliklar bartaraf etiladi deb o'ylaymiz. Qancha investitsiya safarbar qilinsa, yutuqga erishish mumkin deb shaxsan siz o'ylaysiz? Qancha masalan mana shu joylarni obod qilish uchun qaray mana masalan. Bu yerni 3 yil oldin bu yer tashlandiq yerlar bo'lgan. Aslida 11 yil bu yer obod qilingan. 11 yillik daraxtlarimiz bor bu yerda. 11 yil oldin bu joy sotib olinib, hozir kelgan joyimiz cho'l zonasini ko'rdi. Mana shunaqa xarob ahvoldagi joy bo'lgan. Bular yangidan qurilgan deb o'qishsiz. Hammasi yangidan qurganlar. Marhamat, sizga hali ko'p yangiliklarni ko'rsataman. Mana shu joylar hammasi yangidan qurilgan. To'g'rimi? To'g'ri. Bu yerni noldan obod qilish, yangidan restoran, yashash joylari, yurtalar, kottejlar qurish va shu yerga xorijliklarni, nafaqat xorijliklarni, birinchi bo'lib mahalliy aholini jalb qilish uchun qancha mablag' sarflangan, qancha reklama qilingan va mana 4 yildirki endi sekin-sekin natijaga chiqyapmiz. Lekin hali ham kamchilik ko'pligini hammamiz bilamiz. Hali ham bartaraf qilinishi kerak bo'lgan kamchiliklarimiz bor. Tushunarli. Mana shu joyga tashrif buyurish uchun 3 muhim sababni keltirib o'tsangiz. Toza havo, toza havo. Sarmishsoy petrogliflari va noan'anaviy tarzda bezatilgan ajoyib yurtalar. Tushunarli. Bu joyga kelish uchun sayyoh qancha pul to'lash kerak? Bugungi kunda O'zbekiston fuqarolari bo'lmagan sayyohlarimiz uchun xorijliklar uchun Sarmishsoyda bir kunlik yashashlari, 3 mahal ovqati, Tuzli g'orga sayohat va gid xizmati bilan birgalikda 350 so'mni tashkil etadi. 350 ming. 350 ming so'mni, uzr. 350 ming so'mni tashkil etadi. O'zbekiston fuqarolariga esa xuddi shunday xizmatlar 240 ming so'mni tashkil etadi. Juda ham yaxshi. Hozir natijalar qanday bo'lyapti? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Shu yil biz ancha xorijlik fuqarolarini sonini kamayganini his qildik. Aynan mart oyida, may oyida, aprel oyida bu yerda juda ham ko'p
xorijliklar bo'lar edi o'tgan yili. Shu yil esa bilsangiz yog'ingarchilik kuchli bo'lgani uchun o'sha kelayotgan yo'llarimizdan mashinalar o'ta olmaydigan darajaga kelib qolganda hech kim albatta hayotini xavf ostiga qo'yib, xavf ostiga qo'yib bunaqa chiroyli dam olaman deb bunday joylarga kelishni xohlamaydi. O'sha uchun ancha sayyoh yutqazdik va tur agentstvalar bilan o'zimizni shartnomalarimiz bor. Respublikada 70 dan ziyod tur agentstva bilan ishlaymiz. Ko'p tur agentstva bu yerga kelishni rad etdi. Aynan bizning yo'l masalamiz uchun. Shunday, qaysi mamlakatlardan tashrif buyuradi? Eng ko'p fuqarolarimiz bizni Germaniya davlatidan, Fransiyadan, fransuzlarimiz, mana bugun ham bizda juda ko'p fransuzlardan bo'lyapti. Malayziya davlatidan, Arab amirliklari davlatidan ko'p fuqarolar tashrif buyuradi. Bu yerda Arab amirliklari o'zlarini noyob qushlari bilan birga kelib dam olishadi. Bundan tashqari shu yil biz Amerika fuqarolarini ham qabul qildik. Hali bunaqasi bo'lmagandi. Shu yil mana 3 kun oldin biz Amerikadan kelgan delegatsiyani qabul qildik. Va Indoneziya davlatidan kelgan delegatsiya o'tgan yili bizga kelishganda shu yil mehmon bo'lib kelishdi. O'tgan yili esa intervyu olib, joyimizni syomka qilishga kelishgan edi. Aynan mana shu davlatlardan ko'p fuqarolar keldi. Rahmat sizga, minnatdorchilik bildiramiz. Hali butun dunyo Sarmishsoyning go'zalligiga maftun bo'ladi. Va menimcha bu borada har bir inson patriot bo'lish kerak deb o'ylayman. Chunki vatanparvar insongina o'z joyini ko'klarga ko'tara oladi. Bu uchun katta bir mansabda bo'lish shart emas. Masalan, sizda mana shu patriotizmni ko'rdim. Minnatdorchilik bildiramiz mana shunday vatanparvarlik ruhida harakatlaringiz bilan juda ko'pchilikka o'rnak bo'lasizga umiddamiz. Men hozir his qilyapman, haqiqatan toza havoni, kislorodga boy joy ekan. Albatta Sarmishsoyga vaqt topib tashrif buyuring. Minnatdorchilik bildiramiz sizga.